Karim profilidan kelgan ekan. Ustozlar, men Nukus shahridan, ismi sharifim Nemetov Karimboy. Savolim, har bir farz namozidan keyin Oyatul Kursiyni o'qigan odam uchun jannatga kirishga hech qanday to'siq yo'q. Nasoiy, Ibn Hibbon, Bayhaqiy, Tabaroniy. Yana bir joyda 33 martadan zikr qilish ham aytilgan ekan. Masalan, peshin namozining farzini o'qib, Oyatul Kursiy o'qib, 33 martadan zikr aytib, keyingi 2 rakat sunnat namozini o'qiymizmi yoki sunnatni ham o'qib bo'lgandan keyin Oyatul Kursiy o'qib 33 martadan zikr aytamizmi? Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Dar haqiqat Nabiy sallallohu alayhi vasallam Abu Umama al-Bahili radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda u zot alayhisolatu vassalam aytadilarki, "Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin." Kim Oyatul Kursiyni har bir farz namozidan keyin o'qisa, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa al-maut. Uni jannatga kirishdan faqatgina o'lim to'sadi xolos deganlar. Buni Imom Nasa'iy rivoyat qilgan hadis bu. Ya'ni o'qishlikni darajasi shunchalik buyuk. Namozdan keyin Oyatul Kursini o'qishning darajasi shunchalik ham katta amal hisoblanadi. Boshqa bir hadisda payg'ambar alayhisolatu vassalomning uzun hadislari bor. Kim har bir farz namozdan keyin yoki har bir namozdan keyin nimada hadisda man sabbaha Alloha dubur kulli salatin deb keladi. Har bir namozdan keyin 33 marta subhanalloh desa, 33 marta alhamdulillah desa, 33 marta Allohu akbar desa, keyin 34-sida hadisda aytiladi 100-martasida bo'ladi. Endi 100-sini La ilaha illallohu vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huva ala kulli shay'in qadir deb tugatsa, uning xatolari agar dengiz ko'piklari miqdoricha bo'lsa ham gunohlari Alloh azza va jalla tarafidan uning gunohlari kechiriladi degan ma'nodagi hadis keltirilgan. Buni Imom Muslim rivoyat qilganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan mashhur hadis bu. Demak, umuman aytadigan bo'lsak, har bir namozdan keyin aytiladigan zikrlarni musulmon odam aytib turishligi fazilat amallardan hisoblanadi. Endi savoldagi buni qachon aytamiz? Hadisda namozdan keyin deyilgan. Bizni diyorimizda to bugungacha ulamolarimiz tarafidan mo'min musulmonlar bir qoidaga amal qilib kelishgan. Ya'ni ravotib sunnat namozlari har bir 5 vaqt namozlarining ichida mavjud bo'lgan sunnat namozlari. Masalan, bomdodning 2 rakat sunnati, peshinni avvalgi 2 rakati yu keyingi 4 rakati, shomni 2 rakati, xuftonni 2 rakati kabi sunnat namozlarining barchasi umumiy qoida bor. Sunnatlar, ravotib sunnatlar farzlarga tobedir degan qoidaga amal qilib, bizning diyorimizdagi ulamolar, fuzalolar va xalqimiz, mo'min musulmonlar hozirgacha 1000 yillardan beri har bir farz namozini o'qib, orqasidan sunnat namozlarini ado etgandan keyin hozir yuqorida aytilgan sunnat tasbihlarni, Oyatul Kursiylarni o'qishlikni o'zlariga, demak, sunnat qilib, shuni urf qilib, shuni doimiy o'zlariga vazifa qilib olganliklari, demak, hammamiz bilamiz. Shuning uchun siz hech xijolat qilmasdan sunnatingizni o'qib bo'lganingizdan keyin, masalan, peshin namozining oxirgi 2 rakat sunnatini o'qigandan keyin xotirjam Oyatul Kursini ham 33 martadan tasbih aytishni ham aytsangiz, o'sha hadisda kelgan aynan va'dalarning ichiga daxil bo'lasiz inshaalloh taala. Endi shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Mo'min musulmonlarning orasiga tafriqa solish, ularning orasini ajratish, ularni bir-biriga dushman qilish bir sunnatni bajaraman degan bahonadan, demak, keyinda turadi. Ya'ni bir odam bir sunnatni bajaraman deb bahona qilib, odamlarning orasini ajratishga, odamlarning orasiga tafriqa solishga haqqi yo'q. Mana hozirgi o'xshagan masalada qanchadan qancha kishilar, mo'min musulmonlar bir-biriga adovat qilib, bir-biri bilan dushmanchilik qilib yurganini eshitib yuribmiz. Unday qilmasligimiz kerak. Shuning uchun bu masalalar tortishishga, urushishga, bir-biriga adovat qilishga, bir-biri bilan dushmanchilik qilishga, demak, barobar keladigan, yarashadigan masalalar emas. Balki mana hozir aytdik, ulamolarimizni sunnat namozini o'qib bo'lgandan keyin ham aytsa bo'laveradi degan qoidalaridan kelib chiqib amal qilib,
Shunday qilinsa inshaalloh xayr bo'ladi, yaxshilik bo'ladi, barakot bo'ladi. Allohning huzuridagi hadisda kelgan va'dalarga erishiladi. Allohning izni bilan. Vallohu a'lam bissavob.